2023 yil 12 aprelda e'tizamda bu xonani operatsiya orqali almashtirish qilishdi. Ulardan minnatdorman. Ular dard ko'rmasin. Hamisha sog'lik salomatlik tilayman. Mana shu yerdagi bemorlar hammasiga shifo tilab qolaman. Shu tufayli o'zimga ham hammamizni Allohimiz o'zi asrasin. Sizlarga rahmat. Kimki meni mana shu davolanishimga qo'lidan ozmi ko'pmi ko'mak bergan bo'lsa, mana shu yerdagi hamshiralar, sanitarkalar, vrachlar hammasidan umrbod minnatdorman. Ulardan ko'rmasin, sog'lik salomatlik tilayman. Xayrli kun. Men doktor Ashish Chaudhry. Hindistondagi Akash Healthcare super ixtisoslashgan klinikasining boshqaruvchi direktori, ortopediya va bo'g'imlarni almashtirish bo'limi rahbari hamda O'zbekistondagi Akash Healthcare ko'p tarmoqli klinikasining asoschisiman. O'zim haqimda qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, 18 yildan ortiqroq vaqt davomida tibbiyotning ortopediya va travmatologiya sohasida faoliyat yuritib kelmoqdaman. O'z faoliyatim davomida mingdan ortiq jarrohlik amaliyotlarini jamoamiz bilan muvaffaqiyatli o'tkazdik.